Azizlarim, o'zi все включено, ko'rsataman sizlarga. Mana qaranglar, qanaqangi tortlar. Турецкий bu. Ko'ryapsizlarmi? Qanaqangi chiroyli. Mana qaranglar. Mumkin? Reklama, reklama. Tortlaring judayam ko'p. Hamma narsalar bor. Hozir biz bu tarafga boramiz. Voy, odam ko'p ekan. Kelinglar, bu yerda olaylik. Mana nonlar degan, non yeb hojatlaninglar. Qaranglar, qanaqa ovqatlari bor. Narsalar bor. Ana shunaqa, azizlarim, odamlarda bo'lmasa.